O'zingni otangni pulini o'g'irlaysanmi? Siz pulni olganim yo'q. A, kim olgan bo'lmasa? Yo bacham Sadulla o'g'irlaganmikin, ha? Nima uni aytyapsiz? Qo'yla egriga qara, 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 qara. Ha, u tug'ma-ku, dadam. Ha, tug'ma. Tug'ma. Kim o'g'irlagan bo'lsa, dadam? Naim Folbin. O'yla, o'yla, Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin. Naim Folbin xizmatingizda aylanaylar. Zakoni Folbin bu. Sallani 55 talik televizorlaring yetgan. Topdimi? E, nima kulasiz, televizorimiz umuman bo'lmagan-ku. Unday bo'lsa, ikki kamerali katta xolodilniklaring yetgan. Buni qara, холодильник, холодильник katta bola kelaytadi, pulimizni ichadi o'tirma. Dada, nima berib olib keldingiz? Yo, o'zing bos jonim acha. Qish o'tib tushundingmi? Nataring chiqmasin. Zakonni Folbin bu qishloqdagilarni hammasini narsasini topib bergan. Bittasini sigirini, bittasini qo'yini, bir ikkitasini xotinini ham topib bergan bu. Karta bilan fol ochaymi yo fokus qilaymi? Man fokus qilinganman. E, plastik karta. Unaqa. Bormi? Bo, mana mana. 56 enter. Kod borish kerak. Ya, onasini yebsin bu umrida tushunmaysan kod keldi lekin. 13 13 25. 25. Fokus. Ya, bu umrot. Kartamdagi hamma pulim nol bo'ldi, buni qara yo'qolib qoldi. Ya, bu odam daho. Bu odam daho. SSS bosinga. Bu pulingiz yetdi, lekin u yetgan pulingizni topdim. Siz серьёзно? Ha, uyingizga kirasiz, choynaga qaraysiz, ichiga pul turibdi. Agar ichiga bo'lmasa, o'zingizniki olgan. Man ketdim. Ya, onasini yebsin. Qalva! Ya, Qalva! Jodugar! Choynak. A, onangni emdir, choynakni ichiga bir so'm pul yo'q-ku. Ey!